Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugun оптом tandır kerak bo'lsa, bugun Go'chaga keldim. Jo'rabek ama og'am yana geldim. Obunachilar оптом baho qo'yib beraman. Boshqalarniki bilan dedi solishtirib kelaversin. Arzon va sifatli доставка xizmati ham bor. Qoraqalpoq, Xorazm bo'ylab. Agar olsangizlar kelishtirib beraman dedi. Assalomu alaykum Jo'rabek. Assalomu alaykum, Erkin aka, yaxshimisiz? Sog'liqman, yaxshimi, qarman. Bor. Necha so'mdan qo'yib berdingiz bularni? Yine xudo xohlasa 60lik размер tandırımız bular. O, Bu 65, unday bunday deb o'tiribmiz. Чистый 60lik размер. O. 1 million 600 ming so'm. O. Yine turibdi 60lik размер, bam чистый 60lik 1 million 300 ming so'm. 1 million 300. Ama nav farkı bor desangiz yine ichini ham ko'rsatib bering, ichini kulalında bo'ladi farqi buni. Ha, bu yerda chiqarib turibdilar bizlar aksiya, unday bunday aksiya emas, bizlar kishi конкретный bo'ladigan gapni aytamiz, xohlasalar ko'rib olsinlar. O. Xohlasalar bunda 50lik размер dagi tandırlarimiz bor yine. Bu altın цвет bular yine. Bularning Altın, puli shu pul. altın цвет mozaika bosilgan yine. Bu altın цвет mozaika bosilgan tandır 1 million 500 ming so'm. 50lik. Shu размер da yine 50lik. Bu ham kichkina tandır emas. Bu ham ahamiyat bir qilsa 60likdan sal farq etadi. Bu 1 million 300 ming so'm. Farqi nima desangiz, farqi mozaikasida buniki altın цвет bo'ladi, qimmat mozaika chiqadi. Buni qara. Lekin ichi конкретный bular ham. Yine kuru qara emas, xohlasa bundan boyina, xohlasa bundan boyina, mozaikasini farqi yo'q. Bunda xohlasa yine 1 million 300 ming so'm bu tandırımız ham. Yine bu мрамор цвет o'zi neye köşeye koyaman, somsa yapaman deseler. Bu ham ketadi bu. Bu ham ketaveradi. O, bu ajoyib. Xohlagan цвет ida Bu tandırlar bor. variant nechik bu? Nechalik bu? Bu 80lik размер i bu. O, Чистый. undayda ulug' bu. Чистый 80lik размер i bu 2 million so'mdan Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab доставка etib beramiz buni. Yine obunachilar. Pulni ichida. Shu pulni ichida. Pulni ichida доставка Bu etib beramiz. nechik bu? Bu 70lik размер 1 million 800 ming so'm. Bu ham 70lik размер i. Ya adamlar ya içine стекловата qo'ydi, mindi mindi deb o'tiribdi-ku. Buni ichida стекловата bormi yo'qmi? Yo'q, конкретный gap, buni ichida стекловата hech narsa yo'q. Buni ichida чистый vappa usti karuch qo'yilgan buni. Yine. Bu nechik variant? Bu dum dahshat variant. Bu ham shu 80lik varianti, shu 2 million so'mlik varianti bu. 2 million ay. Ava. 70lik размер ini 1 million 800liki, bunda 1 million 500 ming so'mligi turibdi yine. Buna men aytganimni ichini kulalında bo'ladi farqi ko'ri. Bularni nechik bu oddiylar? Bu bunday variantlar ham bor. Bu pishgan kulallar bo'ladi bular yine. Evet. Чистый xumuzda pishib chiqqan. O. Bu 90lik размер i olib borib qurib berish 1 million 200 ming so'm buni. Xorazm Qoraqalpoq bo'ylab ichida доставка san. Qurib berasiz. Olib borib qurib beriladi. Bular ham baholari shu pul axir. Ava bular shu yonda ko'rgan 50lik размер 1,5 million so'mliklar. Unda turganlar 1 million 300 ming so'm. Bunda ichanda men nemiz uchun Oo, ichon. Bu Tamam. ish vajlarni buni bonus deb eshitdim men, rostmi? Bu narsalar bonus. Xohlagan размер dagi tandirni olaversin. Rapidasi, ish va somsa o'tadoni, ibaji kasasi, ha? 7 vaji bor ichida ana. Obunachilar. 7 xil vaji bor. Bu yerda dim dahshat variantlar Ava, bor. bular endi tayyor bo'lib sotib chiqadi ular bular yana. Yo'q, shu siz ham bosib, shu siz masalan, no mozaikasiz qo'yib bersangiz ham bo'laveradi axir. Bo'laveradi. Заказ etadigan bo'lsalar endi ko'pincha shunday tip ham olib turibdilar. Ana bu narsa mozaikani pulini qaytib netib beramiz ana. Kelishtirib. Kelishtirib olib borib beramiz ava. Ya obunachilar ko'rdingizlar, bu yerda оптом baho tandir, доставка Qoraqalpoq, Xorazm bo'ylab bor. Ekranda telefon nomerlarini qo'yaman. Bemalol kelib olib ketishingiz mumkin obunachilar. Доставка bor. Hozir sizlarga manzilni ko'rsataman. Manzil G'oyida o'tasizlar. Dunyo choyxonasi bor. O'tgan yerda o'ng tarafda bo'ladi. Va Yangiariq tarafdan kelasizlar. Yangiariq tarafdan o'tib Dunyo choyxonasiga yetmay chap tarafda bo'ladi. Ekranda telefon nomerlarini qo'yaman. Kelaveringlar. Hammangizni kutamiz yana.